Ota-ona vafot etgandan keyin u farzand doimiy ota-onasini yo'qlab turish kerak endi. Masalan, bizda bir kamchilik bor. Ota-ona vafot etgandan keyin bir oy ozgina bir yo'qlanadi, shu bilan keyin esdan chiqib qolinadi. Kitoblarda shunaqa tavsiyalar keladi. Ulamolar aytadilarki, kishini ota-onasi vafot etgandan keyin yoki otasi yoki onasi vafot etgandan keyin doimiy ravishda shularni yo'qlab turish kerak deydilar. Hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni huzurlariga sahobalar ham kelib ko'p so'raganlar, ya Rasululloh, shunaqa men ota-onam vafot qilganlaridan keyin ularni ruhlarini shod qilish uchun nima qilishim kerak degan mazmunda Rasulullohga salom berganlarida Rasululloh aytadilarki, shu ota-onangizni orqali kim bilan qarindoshchilik urug' bog'langan bo'lsa, albatta shu qarindosh urug'chiligini davom ettiring dedilar. Hali ba'zilar ota-onasi vafot etgandan keyin ota-onasi sababli qarindosh bo'lganlarni unutib yuboradi-da. Mana shuni albatta ya'ni davom ettiring dedilar. Keyin istig'for ayting ota-onangizni haqqiga dedilar. Ya'ni astag'firulloh, astag'firulloh deb turib savobini bag'ishlang dedilar. Keyin shu imkoniyat bo'lsa, xayr ehson qilib turib, shu xayr ehson savobini ya'ni ota-onaga bag'ishlash kerak deyiladi. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, ulamolar shunaqa tavsiyalar bor. Kishini masalan otasi yoki onasi vafot etdimi, kuniga hech bo'lmasa 2 rakat namoz o'qish kerak. 2 rakat namoz o'qib, nafl namoz o'qib, namozdan keyin Allohim shu namozimning savobini vafot etgan otamning ruhlariga bag'ishladim deb. Keyin mana bu juma kunida turibmiz. Jumaga borganda ham albatta, juma kuni hech bo'lmaganda juma kuni ozgina imkoniyatdan kelib chiqib, shu hadya berib, masjidgami yoki beva-bechoralarga berib, shu savobini ota-onaga savobini bag'ishlash kerak-da. Keyin istig'forlarni yurgan yo'llarda ham kamida masalan 100 ta yoki undan ko'proq imkoniyatdan kelib chiqib, istig'forlarni aytib, savobini ota-onaga bag'ishlash kerak. Ulamolar aytadilar, masalan, yotishdan oldin agar Taborak surasini biladigan bo'lsa, albatta Taborak surasini o'qib, savobini bag'ishlash kerak dedilar. Yana bir mana qiblagohimiz vafot etganlarda Namanganning qozi domlasi keldilar-da, kelib u kishi mana shu tavsiyalarni aytib, yana bir narsani yaxshi aytdilarki, har yili dedilar, shu otangizni ruhlarini shod qilishlik uchun qurbonlik so'ydiring dedilar. Otangiz nomlaridan alohida qurbonlik qildiring. Imkoniyat bo'lsa Rasululloh nomlaridan ham qilish kerak-ku, lekin otangiz nomlaridan albatta qiling, chunki bu otangiz sizni mana shunday masalan katta qilib voyaga yetkazgungacha qancha mehnat qiladi deb ajoyib gaplarni gapirdilar-da. Haqiqatan unday o'ylasak, haqiqiy o'zimiz farzand ko'rib, farzandni katta qilganda bilinar ekanda ota-onalarning mehnatlari. U ota-ona shunaqa bir ajoyib zot bo'lar ekanki, farzandim deb ketaverar ekanda, farzandimga deb qarab ketaveradi ota-ona. Biz ham o'zimiz farzandimizga qarab ketaveramiz. Shunga hali umuman shariatni qonun qoidasiga qarasangiz, oyat hadislarga qarasangiz, hamma joyda Alloh taologa ibodat qil deb orqasidan ota-onangga yaxshilik qil, ota-onaning ruhini shod qil, ota-onangga yaxshilik, shu faqat shu. Lekin biror bir joyda farzandingga yaxshilik qil, farzandingni xursand qil degan narsalar yo'q. Chunki tabiat o'zi, odamning tabiati u oyatda kelmasa ham, hadisda kelmasa ham o'zi farzandga yaxshilikka ketaverar ekanda o'zi, odam tabiiy tomoni. Chunki shariat uni "O'y, sen faqat bola chaqam deb ota-onani esingdan chiqarib qo'ymagan. Bu ota-onangga qara" deb doimiy odamni rolini burab turar ekanda, ota-onaning ruhini shod qilishlikka. Shuning uchun Alloh taolo o'zi o'tganlarimizga rahmat qilsin. Doimo shu mana shunday nafl namozlarda, shu istig'forlarda, shu xayr ehsonlarda agar bardavom bo'ladigan bo'lsak, inshaalloh ota-onalarimiz vafot etganlarning ruhlari shod bo'ladi. Kitoblarda yana bir gap bor, oxirgi gap. Shu kishi deydi, agar ota-onasi vafot etgungacha vafot etib ketdi, lekin ularning roziliklarini olgani yo'q. Masalan, vafot etgan, roziliklarini olgani yo'q, yoshlik qilgan, haqlarini bilmagan. Shu vafot etgandan keyin ham shularning roziligini olsa bo'ladimi desa, bo'ladi deydi. Tiriklik paytda duosini ololmadi, xizmatini qila olmadi, lekin vafot etdi endi. Vafot etgandan keyin yuqorida aytilgan namozmi, nafl namoz, sadaqa, istig'for shularda doimiy bo'ladigan bo'lsa, u hatto oq bo'lgan ota-onalarning roziligini olishi mumkin deydi. Masalan, farzand oq bo'lgan, ota-onasi vafot etgan. Shuni ham lekin rozi qilish mumkin deyiladi-da. Shuning uchun asodiq bo'lishimiz kerak. Alloh taolo o'tganlarimizga o'zi rahmat qilsin, shoyista jannat qilsin. Doimo biz farzandlar ularning ruhlarini shod qiladigan bir xayrli, savobli amallarda Alloh taolo bardavom qilsin, ilohim. O'tganlarimizga Allohim o'zi rahmat qilgin, shoyista jannat qilgin. Hammamizdan ham o'tganlar bor, Allohga doimo yaxshi, xayrli, savobli amallarda bardavom bo'lib, o'tganlarimiz ruhlarini shod bo'lmoqligini Allohim o'zing nasib qilgin. Ularni bilib bilmasdan qilgan savf xatolarni Allohim o'zing kechirgin, Parvardigor, bandachilik bilan qilgan savf xatolarni
yotgan joylarni jannat bog'chalaridan bir bog'cha bo'lmoqligini Allohim o'zing nasib qil. Biz tiriklar doimo o'tganlarimiz ruhlarini shod qiladigan xayrli savobli amallarda bardavom bo'lmoqligini Allohim o'zing nasib qilgin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.